Bu yil ham qishni sovqotib o'tkazmoqchimisiz yoki isitish uchun yana palon million pul sarflamoqchimisiz? Ya qo'ysangizchi, man sizga yana ham arzon variantlarini aytaman. Yo'llari bular ko'mirda ham yonadi. Ko'mirda yonishini hisobiga katta kvadraturali hududlarni arzimagan pulga isitish imkoniyatini beradi. Ko'mir yoqib, настройка larni to'g'irlashga vaqtingiz yo'qmi? Wi-Fi bilan ham ishlaydi. Dunyoni istalgan nuqtasidan turib, bemalol telefoningiz yordamida barcha sozlamalarni amalga oshirishingiz mumkin bo'ladi. 50 kilogrammlik ko'mirni bitta заправка qilib qo'yasiz, bu 2 kunga yetadi. Undan tashqari, barcha xavfsizlik choralari ko'rilgan. Qizib ketsa yoki yong'in chiqish xavfi bo'ladigan bo'lsa, o'zini yong'in o'chirish funksiyalariga ega va hech qachon tutamaydi, xonaga hid chiqarmaydi. Qiziqmi? Unda quyidagi raqamlarga murojaat qiling. Ha, aytgancha, obuna bo'lib qo'yishni ham unutmang.